Ostim boshlamaya qirib ketibdi-ku, yub yurchi bunda odamga o'xshab. Osta ertaga yuraman, bugun vaqtim emas-da, xudo xolasa. Bu hechir qachon ertaga degan? Vaqt bo'lmadi, ishi yo'lolman-ku. Ertaga? Ertaga, eng ertaga. Osman ishlab yuribdingmi, men aytib beraman, sразу. Bu 79 ming ko'zi baqich ketadi, shuni. Moskvada kecha kompyuter hol degan bermadi kecha. Ikkitesini bitta qilib beraman. Ikkitesini bitta qilib beraman, ertaga beraman ayni. Bo'ldi? Bir yuribdingmi, aytib beraman. Hop, yig'ilish bor ekan-a, bolalar esdan chiqmasin-a. Men bugun bormayman, aytib. Ash gapingni bilib ertaga aytganmiz, chuchuma. Ha, bo'ldi, aytib ko'ramiz-da. Tog'amlar telefon qildilar, qani oshdan chiqmay qo'ydi ishga deb. Tog'amga aytdim-ku, ertaga chiqaman deb o'sha ishga. Chiqib qo'ysanga qarab turishibdi. Ha, bo'ldi, chiqaman. Alo. O'sha zalpal chiqmasa bo'lmaydi-da. Bo'ldi, o'shani ertaga chiqamiz, xudo xolasa. Oshni 1 yildan beri aytdi desa, men uni qarayman, men nima meni? O'sha xohlasan, meni kut ertaga chiqamiz, bo'lmasa bugundan chiqaver. Xohlamsan, ishkilaman, qonunni qaragin. Chiqish kerak. Hop, ertadan aytdim-ku. Va ishonmasang, guli ertaga chiqazvoraman abamlarni. Erta deb 5 yildan beri aldadi becherani. Ertaga chiqarsa qizingni o'zi yo'l aytib chiqaraverishadi. Jo'p, ertaga chiqarlar abamlar. 100% aytdim. Bugun ko'rishamaymiz omonaki. Ertaga ko'rishamiz. Ertadan chiqamiz-ku. Ertaga beraman, aytdim-ku. Kuniga ko'rsangizlar, pulga qo'ymaysiz, okey? Bo'pti, ertaga o'zim telefon qilaman. Qazing qachon berasan o'shni? Ertaga bersam bo'ladimi, o'shni bu yomon qiynalib qoldi. Aytdan yomon qilaman bermasa. Javob beraman. Uni qarzim yo'qmi? Erta berarsan, o'tijam-a. Ertaga men o'shni o'zing tushunasizlar-ku. Ertaga ko'p sen. Bugun o'yda ishim bor, ertalab qilakanman endi. Va bugungi ishni ertaga qo'yma. Qolgan ishga qo'ray qarza bekorga aytishmaydi. Qo'mading ham bo'ldi. Yo'q, o'sha. O'yda qarindosh yig'ilish ekan, qolib ketdim uzra. O'sha qarindosh yig'ilishing ekan, so'msa men salat milmajar epsi sabaladi, qo'lim bemalol ichib ketdi. Bir kun oldin ovqat yeysanmi? Ha? Unda ertaga olib chiqib beraman, bugunlik ovqatni. Sal shunday qilishlarni, sal bilan ertaga gaplashaman. Oka pulni berib olib ketaverasiz. Nima? Ajrashib ketdim. Kim beradi pulni? Erkak bo'ling, oka erkak bo'ling. Islom, bugun ham to'y ko'rarkanmiz. Oshnangiznikimi? Voy, pulni bermadi, o'zinglar ko'ringlar, ajrashib ketdi. Bu 5 kun yashaydi, muhabbat qilib to'y qiladi. Yumonu qadri qarang, o'ta professional. Voy, to'yiga qarab turibdi. Yo'q, ishlayapti. Ilinib qoldi. Bu safar biznikiga borasizlar, bu safar biznikiga borasizlar. Achan, hali kichqon-ku. Ustoz, mashina tayinladingizmi? Mashinaning husni-ku, $200 qarzi bor. Keldimi? $100 so'rashdi. Topolmay turdim gapirasiz. Oka meni olavermak yo'q bo'lingdan ko'ra. Ketib qolmay turing, gap bor. Yo'q, ketmayman, şeyda bor. Qo'rram, to'yda to'ylar bo'laysiz, tekinga qo'rra to'yaysiz. Allohu akbar. Ha, oka? Ha, firibgar $200 qarzini qisib qo'y. Ha, beraman dedim-ku, mashinaga kiyibsiz, orqamdan. Yetalab yuribsan-ku. Yetilitgan yo'q, beraman, oka, beraman. Uyingda yo'qmi banan, malaq? Kiyob sartaroshxonada ekan o'zi kelibdi. Oka kiyov bilan pul so'rasizlar? $100. Yo'q, Islom gap to'g'ri ekanda. Tishlaymi? Yo'q, tinchlik yo'q. Bo'ldi, voy, choy damli. Bekor kim meni to'ygan, babar bo'lib qoldim. Ha, oka? $200 qarzimiz berasizmi yo'qmi? Ha, beraman, kamerachi bo'lib ketdingmi? Kamerachi demang, premium studio, premium kashda kamerachimiz biz. Bizda dekoratsiya, kortej, liboy xizmat bor. To'y, har xil marosimlar, radomdan tushish, olib chiqish, multfilm, hamma narsa bor bizda. Oka, zo'r ishlatgan ekan, $200 kecha olsanglar bo'laveradi. Qusib qo'yaman, kecha degan jinni emasmanmi? Ha, bo'ldi, beraman. $200, Sen Ahli kimsan bor o'zi? Shogirdlarim bor. Bor, ishingni qil-ku. $200 pul uchun meni hammani oldida izza qilishini shart emas, oka? Shartida bermişsan-ku. Montaj qilishimiz oson emas, miya ichib ketibdi-ku. Oka, pul qo'li kerak, pul qo'li kerak. Berib qo'y bo'lmasa, berib qo'y. Hozir qo'lim tozada yurganman, uni qo'yib, buni qo'yib, yangi proyekt qilganman men. Klip berasiz, qo'shiq aytaman. Yana klip oldirasanmi-ku? Qo'shiq aytishmashda. Osmon, yulduzlar chiqqanda qara, men ham qarayman. Nomondan tugatasan-ku. Va qo'shiq zo'r. Nima xasirsan? Bu qo'rqit jon berisi deb o'ylamoqda. Men urullab qo'shiq aytdim. Berasizmi, bermaysizmi klip? Bermayman, telefonda olib Men hayli bor-ku, shunaqa qo'shiqlarni aytaman. Ozodjon Rusaydova bilan Qizil Jiguli, qizil Jigulini aytaman. Menga beray desangiz ham bermaysiz. Oppoq Mersa aytsang ham bermayman. Ha, qizil jiguli urib ketdi-ku. Meni savganmisan? Yo'q. Harom chiroyli yo'qsan-a? Ha, harab, yeb qo'ydingmi? Ha, orzani rosa qidirdi, 15 ta joy kirib chiqding-a. Men qo'ydirib bo'ldim. Amal akfechil pabey qo'yibdi-ku. Arzon qilib beraman desa, ishonim meni. Bu Amerikada Pentagonga o'rnatganman hamma akfeni. Men o'rnatganman desa, ishonim meni. Aka, men ega mashina olib kelaman, yaxshi joyga, sifatli, qulay, tez qo'yib beradi bo'ldi. Mana shu joy oshna. Beqimmat shikili. Qimmat emas, bu yerda qulay, sifatli, arzon,
Ofis qo'zi hamma qimmat deb o'ylaydi, tavba qildim. Mijoz bilan oldi-sotdi jarayonida ko'p holatlarda muammo bo'lib qoladi. Bizda esa bunga o'rin yo'q. Ikki tomonlama shartnoma asosida ish yuritiladi. Muhimi biz uchun sifat va ishonch birinchi o'rinda. Manzilimiz Namangan shahri, Boburshoh ko'chasi 149-A uy. Bu muncha chiroyli, bu sifat ham zo'r buni. O'ching. Yoping. Kechqurun odam ishtirmaydi. Men bir akfa qo'ymay ekan, bir akfa qo'ymay ekan. Va qo'shnilar qarang mana yana tekshiribdi mana. Boy bo'lma o'lib o'zi boshqa qayerda gaplashaman. Xo'jaga uchdim sentraldan uchdim. Sen o'zingga shoshilib o'zingga ish qilayotgan ko'rma. Birinchi ko'chaga kelganman bilasan beyga. Nimaga mana qora sarpani o'ylab qo'yman, qo'shnini oldida o'zingga boy rolini o'ynab. O'shanda ham yonimdan qilib beruvdim. Birinchi ko'chaga kelganmanda birinchi ketib qolmangan. Qilib berasan-da. Meni ko'rsam qo'l bo'lganini quritmasa iljimlar quritib yuboraman. Bu an nomer nechi edi? 0890. Endi mana o'sha kelibdi endi. Hoca Ukrainadagi urush to'xtadi, sizlarning urushingni to'xtamadi. To'xtamaydi. Mana kalodisi qora sarapani o'rab qo'ygan ekan, bang'illab ketdi. Ustlarim so'lib bo'lib ketdi. Basharamga suv sepib tashladi. O'sha xato tushundim, men kiyimingiz qo'l, ane qo'l. Noto'g'ri tushunmadim. Mana ahvolda. Biznesmenlik o'sh qo'ydi. Biznes hojaga biznes. Undan ko'ra meni yoptirib qo'yaman, pul beray. Men aralashtirman, iltimos. Hozir bo'ldi kirketaylik. Kaptar voz qo'shnim, men eng yaxshi qo'shnim biri. Aslida. Yoptirib beraman, yo boy qo'shni. Hammasi siznikimi? Ha, bizga qarashdi. Sizlar jeb pul dorib qolibsiz-a? Ha, endi erkak kishini omad bilan o'ylashmaysiz ekanda, qo'shni. Ko'p gapirsizlar. Undan ko'ra men uni o'linda jim hurmat qilib yuraylik. Bu bilan ani xo'jakani oldi aysiz. Xo'jakaga bersam duo qilaveradi, ko'karayverasiz. Qorron bilib qoldingiz, azizlar. Pursam uni yuribdilar, indab qo'ymaydi. Iplos. Ana 50 yil ming'ir-sing'iringizni eshitmayman. Yilga yetib borarkilar. 50 yil siz bilan yangi uchastkam bordi. O'sha ham tez suvlash kerak. Agar tez ulab olmasam, birortasi men birinchi ko'chaga kelganman. Qanchalar ham ko'payib ketdi, ho'ziz akalar. Yuring ko'rsating. Siz meni eng ishongan va yaxshi ko'rgan qo'shnimsiz. Men maqtashda davom etaylik. Uchta bo'ldi. Kaptar o'zim. 200 metr yetadimi? Yetib o'tib qoladi. Bu yerda nimalar bor? Bu yerda gazga, kanalizatsiyaga, suvga 16 litr trubadan 200 litr trubagacha chiqadi. Reglamentda yozilgan davleniyaga ham javob beradi. Uyimdagi mikroklimat ko'rdingiz-a? Hop. Sheydan o'rnatganman. Ha, bo'ldi maqtanayman. Undan ko'ra yuklaysan mana mashinaga. Ana bog'ingizga ham tomchilar sug'orish ham sheydan o'ylang. Hop. Hozir telefon qilayapman. Hasanobodda olsin o'tganligi Giplastdaman. Telefon qilaverma. $300 pulim bor. Xursand qilaman. Hop. Ey, yuklaysa tezroq. Ha, kaptanlarim bilan qo'shmizor bo'lgan. Hojaga nima bo'ldi? Menga kecha qanaqa pul beruvding? Dollar? Men orqasidagi qizil yuzini ko'rmasdan madratkini beraman. Xotinimga va'da berib qo'ydim. Giplastdan asli zakaz qilib qo'ydim. Bilmadingizmi? Bilmadim. O'sha bilganimni aytarman sizga. Bor yo'q. Xotin ragatgan talla bu kaptan so'rayapmiz. Kaptanlarim bilan qo'shmizor. To'nur tayyor tezroq yo'q boraylik-ku. Bosh bo'shinga o'binasi kiyib, xamirga so'ching tushadi. Ya kiymaman, aytdilar, bo'shim yuraman, Marboka. Qo'l rasmini o'zgaribdi-mi? Shanga hop deb aytganini qilgan gap qaytarman. Marboga kunam isib ketdiman. Novo xonaga pansiya qo'yaylik. Qo'yib qo'ydim. Ana qo'yib qo'ydim. Aylanib Va turibman. bundan men yaxshi turayman. Qilib. Bu kuyovligimda kelgan yaxshi narsa. Tur, tagida turibsan, jonda. Izlatadi. Kuyovligimda kelganda majburiy mashina beradi. Xayridan ham yomon xafa bo'ldim men. Barboga 11 kilo 11 siz so'ribdi. Men yo'q deyapman. Ko'rsam duqlaylarni. Duhi ham chammen avlinga tuyarim menga. O'shani chekishimga umrim qo'yganman-da. Qo'rqanlar mendan. Yo'q akalar. Va qo'rina hoch ketdi, Marboka, soatingiz 12 bo'ldimizmi? Sabr qilib tur, non palov chiqdi o'ydan hozir. Ya bet qurish bilasizlar-ku, dastillatdi. Marboga non palov bopalov bilan shuni otmay qo'yay. Kechagina men YouTube'da pizza qilib o'rgan olganman. Nimada qilib berasiz? Men so'zlarga qilib beraman. Qani bitta ko'raylik, chiqaylik. Sen boshlarni magazindan no olib kelib turaman. Ha, bu issiqroqdan olgin-a. Voy, jinni, novoysanku, nonning bor şeyda, qayda magazin olasan. Jinni xona be. No yopardi u bizlar. Tavba. Men bir pizza qilib beray. Italiyadagilar ham ko'rib xursand bo'lib ketadi bu. Yo, ochgan yo'raveribsiz-ku. Zo'rmi? Qo'li gulagansiz. Qo'ligul pizza ichamanmi? Gapda o'laydi. Men Italiyadagilar retseptini so'radi. O'zida kirib Italiyada qidiradi. Bor, Marboga ishonma. Marboga chumsiz. Pishirgan pizzangga sen-ku tomoq tiqilib qoldi. Undan o'tib yani. Qo'li ochgan. Bor telefonni olib kelma, o'zim buni zakaz qilmasam, sal och qoldirasan meni. Zakaz qilamizmi? Ichiri Marboga. Or qo'lingni ol. Pizza mashina bo'ladi. Novoydan davr ketdi-da.
Bellissimo pizzada aksiya ketdi. 2+1. 3 ta 25 santimetrli pizza zakaz qilasan, ikkitasiga to'lov qilasan. Bitta stikingga 35 daqiqada yetib keladi, dostavkasi. Bo'lgan ma'lumot meni kechirdingizmi? Seni kechirdim. Eng qizig'i u butun O'zbekiston bo'yicha amal qiladi. Ko'yma pizzasini yeysiz bu. Ayza, bo'ldi. Islomxon, iltimos Marbogaga chekishga meni nomerimni qo'yaver deb yig'laverma. Faqat meni kutib turadi. Yo, non sotali yo, nomer sotali. O'g'irganimiz qilamiz. Eriqqa ko'mir ovqattirib kelasam, ko'mir ovqattirib kelasan. Yo, cho'dan bilan bilan urishibsiz. Buni menga qilich qilma. Qilich qilganim yo'q. Zato men puy menikimi? Mana qozoqdagilar usti ham ishlatdilar mana, chachama. Charchadim men, charchadim. Charchadim! To'g'ri. Masaqa sevib qo'ygan odamni kema qo'yaylik. Oshna umuman pul yo'q. Qaydan qilib beraman? Pul yo'q, telefon qilayapman. Vaqtida u senga qarz berib turdi. Yaxshiligi shumi yomonligi? Undan ko'ra pul berib qo'y. Insofingga quloq solmay gapiraveradi. Berasan-da nima? Vaqt kelarali. Ber. Bersin nima bo'ladi o'zi? Keyin beradi. Aka, kraskasi halol, toza, baraka topib minasiz. 2 marta yumalaganini ayt, prefektlarni qaytargansan-ku, ayt, iltimos, jo inson. Va bilmaydi, har pakan egasi sotib olar. Insofingga quloq solmay bunman. Nima qilay hozir? Ayt hammasini. Men aytganimni qil, kam bo'lmas. Aka, halol probek. Aytsa nima bo'ladi o'zi? Meni aytganimni qildiraman dedi. Naf, sen bir kun ashir xarobiga xasta qilasan omalaki. Qo'lingdan kelsa qaytar. Qaytar. Qaytaryapman-da. Ishonasanmi, sizga chektiraman o'zi. Chektirmaydi. Voy ovqat pulini bermasdan chiq. Bilmay qoldim. Ana qizni qarang, Instagramini olamikin bu? Tez borib gap sol. Gap sotma, o'yla musbargina xotiningni o'yla, xotiningni o'yla. Xotining ko'rmadi, bunaqa vaziyat qaytib sanda bo'lmaydi. Bir marta ishlama qilmay. Instagramga metka qildiryapman. Naf sen juda nafs ishlatib qo'ygan omalaki. O'zim bilaman, xarob qilaman buni hali. Qazini berasanmi sen? Qo'lloli aka. Urushmani, mana shu muloyimlik bilan hal qilsa bo'ladi-ku, tushungan insonga o'ch qildi. Cho'ntagingda puling bor, berib yubor, qutulasan. Bu gapiraveradi. Bitetiq o'qaldi. Men u senga zajda bilan gapirdi. Qazin short qoldi. Tek. Kutasiz aka. Mana ko'rdingmi? Uzr so'rab hal qilsam bo'lardi-ku mashinani mana. Duxakanni qaydan bilaman? Tosh bilan ur. Uzr so'ra iltimos. Bu o'yinni ham greja qilib. Buning ichida birov haq bo'lishi mumkin. Egasiga qaytarib ber, iltimos, oy inson. Sen topding, seniki bu. 2 pachka aka. 20 ming dollar ekan. 20 ming? Qayda gap qilamiz? Insof? Men aytganim qilmisizlar-ku. Yo'q, kim aytganim qilmisizku insonlar. Kimi marmashtirib chiqaman, o'zi chiqaman. Orom ekan. Bir soatdagi kelaverasizlar, ikkita ko'pim borda, sizlar ham o'chirib ko'p qo'yaman, ha? Ha, bo'pti. Usta g'irt bekorchimisiz-ku? Sartaroshda deb tez bor. 1 soat neri beri qilib aytmasa bo'lmaydi. O'zini yo'qotib qo'yadi klientlar. Taktika ekanda bu. Taktika. Suv olib keling, bez gazib ko'ring. Ha, bez gaz. Voy, usta bo'shmisiz? Yo, odamim bor edi, 3 ta odamim bor. Qani? Tashqarida nima qilish kerak edi? Salno kontorka qilib qo'yish kerak edi. Bo'lib qilib qo'yamiz, yurib. Ama bitta shart bor. O'ylanganmisiz? Ish joyingiz qayerda? Svet nima o'chitdi? G'iy qilmayli. Yo'q, unaqa narsa qilmayman. 6 yillik stajga ega sartaroshman. Bora staj. Shogird boshchi kerak. Bo'ldi, qanday yop egiling. Biladi, eng qimmat shampunligini, eng qimmat shampunligi. Kel qolmaydi-ku. Eng qimmat shampunni yutdim, eng qimmat. Yangi klientlarda bilaman, zo'r narsa qilaman. Ha, bo'ldi, eng qimmatini yutdim. Videoga olishsammi? Yana ham bardavroq qilib ol, barda qilib ol, barda. Nima qilasizlar? Aka bu sochni buzib turib, og'ir deb tarasamiz yomon o'chiladi, o'sha taktika. Qulimiz qichqirgan bilinmaydi-ya, yemagan bo'lsam zo'r turadi. Ol, orqasida ol. Instagramga qo'yib yurman, ko'chadan qazim bor, Namangandan emasman. Bizga qo'yib. Bizga. Qayda parashatkasi o'zi-ku? Beyda aka. Oldi orqaga to'g'ri kelmadi, orqasi oldiga to'g'ri kelmadi. Qo'shmi. Baklin ham iloj bo'ldi tishgan ekan. Mana mesajlar chiqdi, bitmi? Ha, ezil. Men olaman-ku. Tushgan so't sira yo'q etadi. Birinchisidan uncha o'sh qilmasligi mumkin-da, oldingi sartarosh aybini o'pishim kerak-ku. 3-4 marta o'zimga kelaversangiz zo'rlab parashlab qo'yaman, ha? Bo'ldi aka, hop. O'ylanganmisiz? So'raman dedim-ku. O'shan qarab parashlayman-da. Bilib qilaylik. Men kiyoplarga borib-ku, ikkita yo'lni ochib qo'yib turib, uzoqdan parallaysiz, 1 soat ovora bo'lsa bo'ldi, kiyopman deb o'ylab qimmat yeyishaveradi. Mana chiqib olasiz o'zim. Buni qo'qtashi. Men parashlagan sochini ko'rsangiz hayron qolasiz-da. Ha, uka? Kelaylik, ikkita klientim bor xolos. Sizga maslahatda, so'chingiz Udar aka 2008-yil Ronaldo stilini qildiring, yo'nay deysiz. Bash qo'lingda bo'ynimni qayshib. Nima ish etdingmi? Voy, shilma qayshitdim-a. Shogird, sartaroshingni tushunib bilganki, arraqachi bilan ishlatganda ikkita qo'ling bir-biriga munosabat yaxshi bo'lishi kerak. Do'st bo'lishi kerak qaychilar. Ko'zingdagi oshnoqandek befoyda. Mas qaychi bilan do'st bo'lsa, seni do'ning ham to'playdi, puling ham to'playdi. Konsener ham ishlaydim usta. Yo, boshliq zot beraman deganlar.
Buqul boshliqdan olaveradi sattorov. Yo'q, tuzatib beraman. Legal isitlichisimi? Вообще. Sabrda. Boshliqsiz-ku. Sen bilasan, xolos, buni bilmaydi-ku. Usta, men ham soch olamanmi? Bir klient kiyib qopti. Olgin kerakdimi? Olchi ber. Voy, men tajriba qilganchasi emasman, usta. Zo'rg'alancha o'tdi. Hamma yosh bo'laymi, olaman. Chobada kiritdi orqamga. Kepkam zo'ya yarasharkan. O'zi sizga oka. Qo'lingga urash, salim, darba-darla. Montaj qolib ketdi. Va videoga olaylik. Agar bir safar soch olaman desang, anaqani olasan, ha? Yo, Yo'qol, necha bo'ldi kelganingga? Abdulgay Saddevadan kepka chiqarib olsa, 60 ta yana. acha, ani ko'shga. Boburxon o'lim uyingizga kirib ketmabdimi? Yo'q, eshik bekuvdi. Yo'qolib bo'pti-da, undan. Yana. Qochib o'rgan bo'pti. Mani bolalar bor, topadigan. Panika qilayman. Bormi seni Ha, shana? bor. Men yo'q seni Qobuljonga qarab turib emas. Ha. Birop mevasini yemani. Ko'chaga kiray, ko'chaniki. Siz telefonni topib turing, tezroq. Shu. Hop. Ha, yo'q akamiznikida ham. Ya bular ana to'bberari qo'lga keldi o'zi. Qani Boburxon aytgan detskiy sizlarmisizlar, detskiy? Detskiy emas, detektiv bo'ladi. O'zida detskiy qara o'zi qo'y. O'zlari. Katta o'y bilan. Ammo bizni xizmatga chiqinini qo'shib qo'ygan. U yerdan chiqindan qarzingiz bo'lsa, xizmat ko'rsatib. Yo'q, to'laganman. Boshladim yo'q esa ana qilish. Anaqa biz jamoa bilan kelishgan holda bitta narsaga qaror bo'ldi. Taksimizga pul beraylik, kirishaylik. Aman. Taksimi deydi. Biz 12 ming o'zi. Transportga. Ha, bitta qilib beradi. Achki nergizni to'qibsalar bugun. Agar devor chiqolmayotgan bo'lsa, shu yerda bor bizda. Aralashma, molingiz izidan tushdi, hidlab bo'ribdi. Bobigimiz bugun damagan, o'shanga o'zlari. Mol juda qiynalibdi devor tagiga. Darrov sakrab o'taman degan ekan, o'ta olmagan ekan, ha? Siz mutaxassis ekansiz. Gap yo'q, uka. O'zi 30 ming. Katta xavf bo'ldi. Suv ichamiz o'zi. O'z tilini bilalim, nimaga gaplashibdilar o'zi? Mabodo ko'zimiz tushmaydimi molimizga deb so'rab beribdi. O'zi gaplashdim. Buqa ekan, aziz yo'qolgan bo'lingiz. buqa. Rosa buqa qarashgan ekan, egasi ashaq qarab haydayverib, tashaq ketibdilar manaki. Anaqa? Ashaq ketib. Nima qaraychi o'zi? O'zi qo'y, morojna. Katta xavf bilan. Katta mey bilan. Sen nima achki, nima shu oldi? Acham lekin doqib chiquvdim. O'zi achangni menga telefon o'qimaylarmi? Qissalar yo'q deb o'rasan. 6 ta morojna. Bumasda, ulug' bumas, hech ko'z bumas. Alo? Yerim yo'qolib qoldi. Birot o'ttoq-po'ttog'ingizga kirib ketgan, aşağıdan qidiring. Nima deydi? Yerim yo'q, anaqa deydi. Paynetga o'zi qo'y, 15 ming so'm. Paynetga 15 ming kishiga. Achking bekor to'qib chiqsan, achangni telefon qilarlar menga o'zi. Opa-domlardan to'qib chiqardim, o'tga olib ketib qoldilar-ku. Sen bilan faxrlanib yoz, 15 ming yozib qo'y. Yoz, hammasini yoz, bundan bag'ri, hammasini yozib qo'y. Biz bo'lib nima bo'ldi o'shanda, uka? Biz hozir qo'shni davlatdagi hamma bilan kulishdi, ko'rishdi, xudo xohlasa topib beradigan bo'libdi. Faqat bugun emas, bugungi rasxotimizni berib yuborasiz-a, 1,5 million. Yozib qo'ying. Nima qidirasiz? Tosh qidiribdi mana. Tosh yozing, tosh. Toshdan yo'qotdingiz. Katta te bilan. Mashiningiz tegadigan bo'lsa, mashiningiz kattaroq. Kattaroq ekan-da. Ko'ta bizga qidiribdilar buni. deb o'ylashdim. Qochdi. Ha, xotin. Asayimiz nima turadi? Nima topilimi? Bech telefonini molga? Qayerda yuribsan it? Men ma'lum topasam, sen mo'lun topib oldingmi? Abjag'ing chiqaraman ko'yga boraman. Boraman. Qizdan ajali bo'lganman. Libolani o'rab qoldim maktabda, bor-ku. Voy, usta bo'shmisizlar? Erma qilsin, aka, ko'rmishsiz, dars qilibdi. Yoz ingliz tilida meni o'qitsa u. Hazır ketdi. Nima bo'libdi, aka, mo'shinaga o'zi? Nomong'on usta qolmagan narsalarga bog'lab qolganman. Signal ishlamibdi. Didit nechchi bitta? Didit. Ishlar kanku. Hazır. Mo'shiniki ishlamibdi. Menga shunaqa signal qo'yib beringki, bitta bossam qizil chiqsin, bitta bossam hamma yo'l bilsin menga. Men sizga signal izdan qo'yib beraman. Hamma damasga kelib turib, menga ham qo'yib bering desam qo'yib bermayman. Okey, sizga vafodormiz. Bo'ldi. Ittidan qo'yib beraman, yuraylik. Fan tep kelasanmi? Ha, bo'ldi. Ana ustadgina. Obbo damaslar bugun o'tirib yurganmiz signalga, okey? Yo'q, shunaqa. Qalanchidan bir tana so'rayman deb. Uyini qayda sizlarni? Bizniki shaldiramidi? Ne bir durbin oldimi? Ha. Yo'q. Sizlarniki qayda? Bizga G'unchada. Qaytdi. Men poyezd yo'li shunday yonida. Ya, zo'r ekansiz. Usta Fanta yo'q aka, Pepsi olib keldimi? Yomon hazilkash ekansizlar. Biz hazil qilgan paytlarimizda hazilkashlik ko'rib xursand bo'lib ketdik. Hojiboyev taniysizmi? Taniyman. Biz ham taniymiz. Oq Pepsi'imni oling, oq. Chiysan, mana bu. Salom desam.
Açıp kemeliyim bir ola Yo'qmi, açayım. no, qani? Sağım okudun yürüyüp şunları sevikanıp gittim ha. Polisi barmaçta veremem o sizge. Nima qilsangiz qiling, tug'ulaversangiz bo'ldi menga. Aka serena borsa o'tlarga vaqt yo'q. Kerak emas. Hasan'ınkini olganmız zaten. Megar olgan aka, Hasan Megar bilan biznes qarorlashmaga usta. Biroq bo'shasa nasib ichasan uka? Biroq emas, uchdan ishlaydi hech qanchamiz. Aka, mana shu pultlar qancha pulga ehtiyot? 150 bo'lsa kerak bu. $80 olasizmi? Buni ham yechib olganmisan? Bog'ining o'zimni surishtirma, o'lay $80 ga. Qo'yib ketdi bir. Kerak emas men uka. O'lay aka. Ke. Uka pultim bor mana, bor pultim. Necha pulga olgansizmi? 150 olganman. Qayerda ko'rasiz? Qo'yib ketsa ham. Usta, tasavvur qilaysiz, o'g'risiz. Hop. Momo odamash damas, nima siz o'g'irlagan bo'lardingiz? Sen kalpasın ne? Egesi ko'rib qoladi. Ya'ni qo'shnimiznikini o'g'irlab ketganga egesi ko'rib qolibdi. Mahallada ham o'g'irlar ko'payib turib shanga. Hepsini hep gidip hepsi. Qayt ko'rinmaydi deb o'ylasiz, qimmatroq joy. Yok haberim yok bilmem ama. Ishlaqalar ham yechib ketgan, ichidan haromlar. Bana boş ver işte. Joylanchi bitta aka. Yana bitta. Voy. Maza, rahmat. Kelib turing aka, rozi bo'lyapman. Pulni tomon chatoq qildingiz balki. Uka mana nima? Ana qalpa qo'yib ketibdi okaniki. Uka bu birov haqida qo'rqmaysan, men ham tinchligim deb chiqqan uydan. Bir qiz bo'lsam o'ylab ko'r mana shuni. Yo'q. Qisa to'rttasini qilma, ikkitasini nima qilaman endi bilma. Kimga sotsa bo'ladi? Yo'q, ikkitasiga qo'y. Nima qilaman? O'zbekiston pulini yuan almashtirasiz. Yuanniki Qozog'iston puliga almashtirasiz. Qozog'iston pulini Avstraliyaning dollariga almashtirasiz. Avstraliyaning dollaridan Argentina puliga almashtirasiz. Argentina puliniki o'zimiz so'mga almashtirasiz, oka? O'shanda foyda ko'rasiz. $100 kamida bor. $1000 dan $100 foyda bor, oka? Necha tonna kerak ekan, necha tonna? Oka 5-6 kun yetkazib berishadi, ammo kutasiz, oka. 5-6 kun xolos. Ammo foyda zo'r, oka. 10-15 ming qolaveradi. Vagon desangiz vagonda ham qilib berishadi, oka? O'tijan anaqa qilaring. Oka, fond bozorga pul tikmay qo'yaring hozircha, ha. O Trump ham jay o'zidan ketib qolib, o'ldim, quydim qilib yuribdi hozir. Yeb qo'yishingiz mumkin, oka. Bundan tillaga pul tikib turing, tilla sal ishonchliroq bo'lib turibdi, oka. 3-4 ming foydasiga sotib beraman. Bir hafta, 2 hafta mayli desangiz sotib beraman. Kelib tashlab qo'yaring ishxonaga. Endi olganini ko'ribdiman, hammasini yig'lab, dod solib meni oldimga keladi, oka. Men qul filib qo'yganman ularga, bo'lmaydi, oka. Oka, gektar bo'lsa ham gektarda ham savdo qilamiz, sotiq desangiz sotiq ham bo'lib beramiz, oka. Ishlab chiqarish qilmoqchimisiz? Nima qilmoqchisiz, oka? Pul tikkan ekansiz 4 oy oldin. 15 ming, to'g'ri. Undan oldingi oy 20 ming tikkan ekansiz. Mana yanvarda 30 ming tikkan ekansiz, oka? Yil oxirida xudo xohlasa natija qilinadi, oka. O'tijan bo'lavering. Hop deyveringiz uchun narx yaxshi, oka. Siz hop desangiz shuni knopkani bosib qo'yaman, bitkazib berishadi, oka. Voy, mo'ykani qilmaysan, bro, bloknotini show olmasdan. Ha, bo'ldi, hozir ishlarni tozalab qo'ydim, oka, hozir 1 minut. Bunchalab turgan gulimsan bag'rimdagi. Assalomu alaykum. Ben Ulug'bek kerak edilar. Manman Ulug'bek. Men Husniddin sindoshiyman. Ulug' garchi tanimizsanmi? Husncha aka? Mazan yaxshimi? O'ylanib ketgan bo'lsang xat bergan kim bo'ldi? Yo'q qilib ketding. 6-7 yil bo'ldi, qayda eding? Şey dedim, o'shan xat berardim. Qaysi kunga ehtiyot? 14-kunmi? Gruppa bormi? Bolalarniki qo'shib qo'yam, qo'shib qo'ya. Naki yur birga tarqatib kelardi. Yutchi mana shuni tarab olaychi. Menga talab berasizlar, akilingni. Bobur Begimat tanidingmi meni? Yo'q, kelin. Kim bu ular? Voy, Husncha aka tanimadingmi? Yo'q, kattib ketganni. O'ylanayotgan bo'lsang xat bergan keldim. O'tarsana o'shdan. Shuda mana shu to'yga yaqin paydo bo'lib qolasan-a. Ko'rishmaganimizga qancha bo'ldi? Hech qancha bo'lgani yo'q-ku. 7 yil bo'ldi. Voy, endi to'yga yaqin sal paydo bo'lib qoldi. Oshog'ani tursin yonimda debdi-da. Endi tushun buni ham. Islom aka shiltkam joyida. Yangi bozorda. Uni ham yoniga bo'lish kerak. Yettiqmi akami? Ulug' yana boshlading-a, pulini berib ket, ulug'. Men beraman, to'yga borsa bo'ladi. Aniq berasan. O'tkina men 80 bo'ladigan-da. Ana o'tirib pismayib. Ashida. Ashu. Assalomu alaykum jigarim. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Nimaga ish qilaman? Tanimadingmi? Husncha aka-ku. Sindoshimizmi? Orqani och. Harom qani yuribsan sen? Yo, o'ylanib keldim, xat bergan keldim, o'shna. Mana to'y qilsa qo'shiladi-a bular. Faqat Imron qiziq o'xshab chiqadi to'y boshlashiga. Bolalar qo'shilmasan-ku sen? Yo'q, qo'shilaman bag'riga. O'tasam o'tmasam, kuchayib ketsa ham orqon urganing ham og'ritdi. O'shadan Dorenz kiyim do'koni ochib, kuchadilar, ichki kiyimlarni sotib. Ha? Qara, dumbul, kiyoplar ketirgan hamma narsa bor. Paypoq, pijama, bilyo, shorti, mayka. Ular hamma narsa bor. Kiyoplarga pulni sarpo bor ekan. Sarpoq chiqib ketsa bo'ladi, anaqa parashyutlar ham bor. Oshna esingda yoshligini 7 marta kiyib yurgan, hammamiz ustingdan kuladi. Yomon ana shunaqalar deydi. Voy, sen o'g'irlik qilayapmi? Kamera bor bu yerda. Beraman degan oshna. Men beraman oshna. Bir qazi ham bor lekin. Qazdini o'zingga kelishib olasiz. Cho'ntagiga paypoq. Oilaga chiqsa beraman deganman-ku. Qara to'folay buni. O'zi keldi. Yo'q qilib ketganlar, to'y boshlansa mana shu to'p keladi bular hammasi. Kechqurun maslahat o'sha ekan. Voh.
To'yini o'ynaysizlarmi? Kebekada qanaqa o'yin o'ynadi? Illi bilan so'rashiladi, bo'ldi. Murod olsa hammani yig'ar, hamma bolalar kisu to'yim, iltimos olsa. Ulug'bek. Ha, lobi hammani yig'ib bersan. Sinfimizda eng kattasisan-ku. Hammani to'yga borish kerak edi vaqtida. Ishtaha chiqargansan. 500 ta. Hammasi keladi deb o'ylaysanmi? Kelaring aytamiz-da. O'zim yaqinda o'ylandi. Birga yurdim men orqasidan mana shu bolani. Yaxshi. Yaxshimi? Okey, Hayot qanaqa hayot? Yaxshisiz. Okey deysanmi? Ha? Boshdan tanimading sindosh. Yo'q, yo'q. Hatto o'ylayotgan ekan, xato qilayotgan ekan. Bu sanga kim planni bersa, to'yga yetalab kelaverasiz. Sindoshim qilib bu. Noshukr bo'lmaga bir yerda qiyinroq qilib keldim oldimga. Ishing bitguncha eshakni ham tog'adi. Ishing bitgandan keyin tog'ini ham eshak deb bekorga chiqmagan. Eshakni ko'rasan. Aytmalaylik to'yga meni. Sindoshlar kelamaslar, bu nima o'ylan bo'ldi. Aka ikkini ulaymi? Yo'q, bir. Suv kimda? Voy, biri ulayapti men. Jo'q, xususan tushuntirib qo'y o'zing yankaga. Yankaga tushunsan, bir titira, birinchi kolonkadan titira. Uzib gapirsalar bo'lar qanchini? Telefonni kolonkasi mana shu. Ha, aka teshlang. Uslugamiz bor edi. Qaysi kompaniyaga? Azil. Mana. Rahmat. Nima klient kibrlanibdilar. Voy, Islomxon, biz davrimiz qishda keladi. Yozda 2000 so'm bersam, hop deb olaverasan. Qishga kelganda 10 ming bersam, olmaysan. O'chirdi amajon. Kasb Uzib qo'yar uni. Ular operator baqiradi. Baqirish biladi xolos. Ajonim 8 almashadi smenam. Sheligim kelsin, sразу yetib boraman, shashlik-pashlik ko'tarib. Seni sevaman. Lo'g'oka 8 da ketar ekansiz-a? Qaydan bilding? Karaokani o'chirib gaplashishga hamma eshitdi mana edi. Bor harom ishingni qil. Yo, senga ishingni qilmadim, sen kecha qilding-ku ishingni bo'ladi ash. Hop. Ish qilinglar. Showbiz odam zirka akani. Yozdan sinov bo'lib turadi, qishda sezarimiz kerak. Bilasanku, oldimiz nima qiladi bilasanmi sho'g'ligida? Men bilmadim. Bitamiz o'karonga, bu karonga deb turib, tennis o'ynadi, pashiradi, uradi sinov qilib. Gar o'ynalo qanaqa bo'lsa. Jentra keladi menga. Gentre. Menga Damas kerak, ha, kel. Nimadan o'ynardi? $100. Bor, $100 emas. Uslugini ol. Bu jenskiga kirsam ham top bo'laverasiz, bu jenskiga kirsam ham top bo'laverasiz. To'g'ri kiribsiz-ku. Meni qarash o'rmasmi? Yan kelganman, mana qiynalib o'tdim. 5 ta moshda keyin. O'rgatib qo'ydim-ku, operator qaramadim meni, so'ramadim. 1 soat bo'ldi kirganingiz. Qara hidi ham. Bor. Voy, ajratinglar, shopirlar urushmaysin. Qishda meni aktivon qilib beraman, urushaveradi. Hozirdan o'chirtalash, voy, davleni yaxshi-ku. Bir bo'ldi. Kuli ofisdaman, rittiman. Telefon qilavermay, ish rittiman men. Bo'pti, gaplashamiz. 3-5 qizil sizga, qizilga sakrab turing. Bo'pti, hop. Nima ko'z yog'ini? Tuka puliga qara. O'ynalman tez. Ha, bo'lamiz rittiman, mana sanga mana. Yetadi. Teng bo'lamiz, deylar-ku. Ha, tanga ham sanga qolibdi-ku. Erkan bo'linglar lekin. Mashina topdingmi 1 soatda? Ha, mashina topdi. Ke 1 soatga berib tur. Biz operator ishga qo'ydik. Voy, tema bularga. Yo'q, qo'shib tur. Voy, qo'shib bermaymiz. Kechalik qiz oldiga bordim-ku. Qarash taklif berdilar o'zlaricha. Aka $20 ming pul beraman. $20 ming ekipajga. Zillashi. Ha, nimaga desam, mana shunaqa 20-chiga to'y qilaylik-ku. Kuyov bo'lib bering. Sizga. Ha, kuyov rolini o'ynab bering dedilar-da. $20 ming beraman dedilar. Dedim, qanaqa bo'ladi desam, kiyim-kechak, bola bata, to'yxona, hammasi bizdan dedi. Qarochi to'yxonada 2 soat, 3 soatni o'tirib bersangiz bo'ldi dedi. $20 ming ga. Umr yo'q. Qasqil. $20 ming ga keyin ya jinnimisan dedim. Men unaqa $20 ming unaqa kuyov bo'lib mana qo'g'irchoq emasman dedim. Yosh bola emasman-ku dedim. Keyin haydavdim aytdi qiz. Buni Suriya anaqda o'ynan, jinoxona dedi. O'sha bor-ku. $20 ming ga men. Keyin haydavdim, shu bilan telefon qilmay qo'yaring dedim. Gapni. Shunga taklifnoma chiqaradigan tanishlar yo'qmi? 20-chida to'y edi-da. 125 mingdan oldim kvadratin ustashini. Voy, xormala qo'shni. Salomat bo'ling. Chotga chiqib ko'raymonda. Orqa hovliga qaratib qo'yadim-da. Ana birinchi ko'chib kelgan qo'shni bilmaydilarmi ish qilib? Yo'q, yo'qlash kerak. Şeydeler çan ko'tarildi, taqir-tuqir deb ammo to'palanqilari men remont qilganda keluvdilar, yugullab oldim men. Oldingiz nasosda aholigingiz remontmi shu? Yo'q, keldim. Xabar o'zgarishga. Cho'ta mahallani tinchtirib turibdi, mamot deb Assalomu alaykum. Fotosyomsiz, havo ham changib ketyapti. Haqiqatan sen qayerdan kelibdi bilmaysizmi? Hani boy qo'shni bor-ku, indab qo'yaman o'ziga endi. Orqa hovlisini remont qilganiga kirsam, hamma joy changib, to'zon bo'lib yotibdi. Mendan so'ramasdan bu mahalladan itanaqa baqa o'tibdi, mendan so'radi. Siz birinchi ko'chib kelgansiz. So'raysiz hozir. Bor, kattalaringga qara to'yimga chittashibdi, bor. Yo'qlar, sko'chlab qo'yamiz. Mana kelaylik, aka man. Ahvol ko'rish changib qoldi. Ulug' qaysi yuz bilan mendan so'ramasdan edi, usta ishlatsan, usta chikitina beydan. Sen beyda itlar g'urlab yurgan paytda ham yo'q eding. Suvini ham, gazini ham to'ptirishga men sababchi emasmanmi?
Bir og'iz so'rasa bo'ladi-ku, changib ketib tamajo. Kafiltiri tojaga changimaydi be. Ana yo'tal. O'yda kampir ham yo'talib o'tibdi. Bu chigirtka epir bu, eshitma. Epir emas bu, epir emas. Yig'ishtilar ustalaring. Voy ustalar qaytinglar. Hurmat ko'rsizmi? Yelkangiz urib ketibdi. Yelkangizga hech kim urmagan shu kungacha. Mana ustasidan o'zini ham yo'qotaman, yur. Chortoq yilchisanmi sen uka? Tez mahallamga mana bitta bo'shida olib kelgan shag'aldan men sen bilan bir gaplashaman uka keyin. Xo'p, bo'pti. Nimaga siz ham napisga boshlasizmi qurilishni? Naprinsga boshlamayman men. Mahallani o'rtasiga shuni to'kib qo'yaman. Yuk mashinasi o'ta olmay, xor bo'lib yig'laydi. Yaxshi qilaysiz, nima? Men yelkamga urush ko'rsatib qo'yaman. To'xtatish kerak. Kampir sovuqcha tayyorlab turib kiraman. Lekin o'zi zo'r chiqibdi, siqilmami Xo'jakaga umuman? Xo'jakani eng yaqin insonlar siz o'zingizcha. Kelsalar o'zingiz asma o'ldinga voy. Yo, endi men aytganim yo'q, lekin u narsani menga tuhmat qilma, ana mahallada g'iybat qo'shnilar aytibdi. U yo'talim kelib qoldi, so'par. Sen men ham tarafimni olaver, ana kaptarlar uchishi bor-ku. Pul bor. Puldan omoq qilmaydi-ku. Men tarafingizni olib keldim mana shu kelguncha. Nima bo'pti remont boshlasalar deb. Bir kun qazmaydim, qaytarmaydim. So'radim biroq. Ichi yag'ir odam ekansiz, Xo'jaka. Ustalarim ham hada oldingiz. Ustayni o'zi ketib tanima, mendan ruxsat so'ramadim. Men birinchi kuch kelganimni bilading-ku mana shu yerga. So'rash kerak edi. Tupib qo'ydim birinchi kuchga kelganingiz, Xo'jaka. Qo'shnilar urushmani. 2 ga 1. Qo'shnilar, odamlar. Xo'jaka, chantaj. Xo'jaka. Men necha kishi urdi sizni? 4 kishimi, 5 kishi urdi, aniq eslolmayman. Qattiq urushga chiqinglar, Hech kim tegmadi. Xotira ham ketish kerak. Men qo'shni mengiz qoldi mana edi usta oxirgi. Sokir qildiribdi men. Men ham sokirim bir xil qilib berarlar, men ishdan chiqib ketadi o'g'lim. Ha, sokir ham qilib beraman, keyin mahallaga nomzodingizni qo'yamki raisligiga. Bo'ladimi? Maqtab berib. Bizda zo'r bo'ladi. Ammo mana ishlaringizni yig'ishtiring, chiqarib yig'ishtiring o'zi. Yig'ishtirasizmi bu ishni? Yo'q. Ana Humoyinxon ham remont boshlab qo'ydilar, shuni ham ko'rib chiqalim. O'shan kampir o'tira yurgan ekan-da. Yurish bilasanmi o'yini? Pulinglarni barakasini bersin. Student ekansanlar. Faqat qiz, piz, sigaret chekma. Ko'zingni o'ynashini qara. G'am cheksa bo'ladimi? Tutatma cheklar. Ha, bo'ladi. Kvartira o'ta professional. Objekti aytmang, kvartira deymi. Kursosiga maqtanib qo'y. Men ishim ishda olaman. Dushda ham shumiltirgani qo'ymaysan. Taqqilataverasan. Kimga gapirsan? Qay deding? Men o'sir to'kib keldim o'zi. Sen taqqilatma deymishing? Ya chinni o'zim men taqillataman. Qulog'ingga eshitilgan bo'lsa kerak. Taqilladimi? Taqla ancha qiladi. Спокойной ночи. Puf! Ulug' yo oyoq almashtir yo palpoq almashtir. Mani vaqt ses ko'rsa. Ye? Ha? Nima bo'lyapti? Hidingni yetib keldim o'zingga. Sana o'pishit yaxshika yer report ko'taram. Nima? Yeto. Ketaman. Ketaman, ben zurub bo'lmaydi bu yerda. Dev bor ekan, ben ketaman. Bir şey taqilib. Sanmi de? Ishingni ham qo'rqib o'tasiz, kelayini qizlar. Qani? Maqam qilsan. Va mana o'yla ana qilib qo'yladi. Qizlarga Spider-Man yoqoladi-a. Lalada yotoqxonada joy yo'qmi? Yo kvartira kerak emas, men tavba qildim, men turmayman. Ya onalarni sizlar, meni ham qo'rqitdingiz. Voy, bekorga arzon bermaydi o'y egasi. Va sen o'zingga dampam soldiraversan, meni ham qo'rqitsan. Yo, unaqa. Ko'rdingmi? Yo shamol bu, shamol. Mana, qani? Hadi. Va qani? Harom bor qani? Nima o'tib ketdi? Nima o'tganini bilmadim, ichim o'tib ketdi meni. Dur qarachi. Dur. O'zing o'yga telefon qilamiz. Oka o'yingizni aroqnaq bo'l. Biz bu yerda yashamaymiz, biz ketamiz. Pulingni ishlatib qo'yganman. Qaytarib bera olmayman. Biz rozimiz. Nimadan qo'rqasanlar, men o'y kirishdan oldin assalomu alaykum desam bo'ldi. Va alaykum assalom. Ana oka biz rozimiz, siz roz bo'ling. Aha. Ketdi bu. Ha, ketdi. Bu safar tako qizni da olib kelib, etirlasi, cho'l o'ziga qaradi, qizni da olib kelib, oyoq sesirka bilan. O'zi ko'rinib qolibsan. Necha marta qo'rqitganing? Qo'rqitaman. Arendani pulni bermadingizmi? Zo'r kalbasiga go'shtini qo'yganmiz. Men o'zi esa Hashar sanga yarashar. Ashona ikki ishlatsan meni. Seni uyda beton qo'yib berdimmi? Minnat qilm. Hazina. Ha, o'la hazina deb o'ylayman. Sen o'yindan ham hazina. Xursand bo'lib ketdim. Men yangi uchastkada hazina. Nima bu? Yangi yil qilganmiz. To'g'ri. Ishim bor meni. Mana shu tugal keyin ketasan. Nima shart qo'ysan o'zim? Betoningni qo'yib berganmanmi? kim bezovta qildi meni shu paytda? Kim bezovta qildi? Boy ota
ko'rgan narsa nima ekan? O'sha shamchiroq edi. Sen 961-yilda tug'ilgan jinni bezovta qilib qo'yding. Xo'lga tiligingni bajo keltiraman. Amrindaga muntazirman. Jinnisiz siz? Men jinni emasman. Ushtami? Usta tiligingni bajo keltiraman. Seriozli? Agar qiyin bo'lmasa 4 ta qilib berishim mumkin. Hozir ot topaman. Non birinchi ishonishim uchun 4 ta non. Jinnixona nima aytdingmi? Baqirma, menga eshitmay bermading-ku bitga. Men hazillashib aytdim, bularga ishonmasdan. Men jinman haqiqiy. Nimaga ishonmaysan? Oka, yerga qattiq tushib ketgan ham sinmaydigan, suvda ishlaydigan, kamera batareyasi full telefondan qilib bering, iltimos. Tinchlargami? Men tushundim seni. Sen Honor X7 deyni so'rashsan. Maza qilib ishlatib yur. Uchinchisiga nima so'radi? Choy so'radi. Hazil. Cho'kadan. Haqiqiy dumbil bola ekansan. Va bu hech narsa qilmaydi, sinmaydi bu. Honor X7 dey bu. Menga mana shunday qilib berish tez o'zi. Siz sovuq sovuq, siz muzdamizda. Choy men hazillashib aytdim, qaydi? Ajr qilmayman, jiddiy odamman. Agar o'shamga qilib bermasangiz, siraz mana shu yerga zagulishka bo'lasiz. Siz kirketes, sheni? Yo'q, noqmani. Noqma. Ha, bulli mana, bulli. Sanga ham hammaga bor, hammaga yetarli. Sheningda agar yomon nazaringiz qochib tashladi. Hech qurib ma'lum bo'ldi. Soy un hombre muy honrado porque me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Sizga ham maza usta. Nimaga? Kalla ham ishlamadi, uzungiz ham ishlamasiz-ku. Men ishlayman. Vaqti ishi bo'lmasa, bora qo'yish kerak ekan. Alo. Uchib bo'lgan bo'lsangiz kamera o'tish kerak edi. Yo, kunattiringizmi? Bo'ldi, o'zi boramiz vizitga. Hop. Bo'ldi. Oka, vizitga chiqadigan qopsizlarda faqat qo'shla chiqadi deb o'ylar ekanman men. Bu vizit boshqa vizit. Bu vizit boshqa vizit. Bizdagi vizitda V urg'usini bermaysiz. Vizit deb gapirasiz. Vizit. Akkumulyatorga bitta qarab bering. Qarab beramiz, turavering. Nahotki shogirdim tug'ilgan kunim esida chiqarib qo'ygan bo'lsa, hech kim tabriklamabdi. Faqat Guli tabrikladi xolos. Nima qilsam bo'lar ekan? Motor o'chib Mana nima deyapti? Motor o'chib qo'yibsiz-ku, akkumulyator deyuvdim-ku men. Kalla ishlagan motoringiz chaqirarmidi? O'chib qolganingda. Uka, imkon boricha chichibsan motorimni. Voy Sog'om, tez meni cho'yga qo'yib qo'y, meni odam oldida meni sharmanda qilding. Oppoqni yuzimni qora qilding, uxlab qo'y. Mazarda qilibdi. Qarorchi bugun tug'ilgan kunlar men esdan chiqazdi deb o'yladilar, lekin men esimdaman. Sovg'alarga cho'p qo'yganman. O'zi biz ahilmizda biz oka. Ko'rganman ahilligini. Bitta qo'lini talashib ichib videolarga chiqib ketgansan. Oq qo'llarni aytmishsin. Va och qo'yib beraman oka. Guli, sendan boshqa hech kimga kerakmas ekanman. Tug'ilgan kunimni tabriklab, istoriyam san qo'yding xolos. Usta mo'shlar chiqinga 1 minutga. Nimaga yana bo'shlading? Nima bo'la boshladi yana? Chiqinga deyapman. Yani nima bo'loni bo'lsa meni bo'shga o'tirgizib qo'yding. Usta tug'ilgan kuni minutda deb o'yladingizmi? Ha! iPhone 8 Pro Max tug'ilgan kuningizga. So'g'itdim shunchalik ovora bo'lib, nima qilardi? Qimmat narsani o'ylab. Apple namangandan oldim muddatli to'lovga. O'z bitta iPhone xarid qilsangiz, bitta kupon to'ldirasiz, 16 Pro Max yutib olishingiz mumkin ekan. Men ham to'ldirib keldim bitta kupon. 16 yetib olsam o'zingga sho'g'itdim, sanaqa sho'g'itdimdan faxrlanaman. Ammo muddatli to'lovga oldim. O'zing to'lasan? Berga havolingizni qaramiz deydi. O'yinni zo'rlab ko'tarib beraman sen. Siz ham bu mening onam kuponiganingizni qarang, oka? Mayli, siz indaman, so'rab bitta duo qiling endi bitta. Ilohim, qilgan ishlarni hammasi bir kunda qaytib kelib, yana qildirib ketaversin. Allohu akbar. Siz ham oka. Motor yig'ing, boring. Yo'q, bor. Men o'yitda oldim, ustidan ishda bir bo'ldim men. Azam o'zim qanaqa bo'libdi? 8 Pro Max'dan telefon qilibdi mana senga. O'zi. Yo'q, choy, yarashganini qarang. Kutib ana 15 Max nima qilyapsiz usta? Xotinga beraman, Guliga beraman. Sizlar mana Happy Birthday yo'q qilib turaverasizlar? Nima qilishimiz kerak? Mana atverka qayerga ishlaydi? Ba'zi ishlar. Ba'zi ishlaydi. Hechgacha bitmasa zo'r joyga ishlaydi. Motori bor, motori. Bu biri telefon, mamanga chaqirib. Yo'q, o'z birga yig'sa bo'ladim. G'alash. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor.